Hozir menda bitta oddiy lojik anaqa garderob bordi. Endi men noldan tushuntirib beraman. Qanaqa qilinadi? Xo'p, men buni ham so'ramadim, qolib ketdi. Xo'p, sizda ham xuddi shu interfeys qovuradi, boshqa qovuradi. Yi men bundan sizdan model bu narsalarni tushuntirib o'tiraman, baribir bilasiz bu narsalarni. Model. Mana qani, bu yerda mana qanaqa narsada o'zi asosan mana mana 4 ta arqa bo'ladi. Nima desa bo'ladi? Komandalari bo'ladi-da. Mana bular biz o'zimiz shablon qilib olganmiz. Bular xonalarning shabloni. Bu narsa sizga pachti kerak emas. Bular endi mana menejerligi kerak. Bizga renderga kerak. Mana mebel qo'yib turib, render qilib ko'rsatib beramiz-da shu narsani. Lekin asosan mana mana shu 4 ta narsa bo'ladi. Birinchisida model o'sha modellarni qiladi. Xonani ham o'zi shu modelni ichida qilib ketadi o'zi bolalar. Furniturida o'sha furnituralar fragmentni endi bu boshqacha, bu katta tema. Bunga ham anaqa qilamiz, kelamiz hali. I chertyojda o'sha ham boy qilindi, dokumentatsiya, chertyoj balobatda hammasi shunda qilinadi. Model qilinadi i ketdi. Agarda qarang, zakazingizda pozitsiya bitta dona bo'ladigan bo'lsa, zakaz nomerini mana ma'lumotga yozib ketursiz bo'ladi. Agarda zakazingizda mana ma'lumotga o'xshab ko'p bo'lsa, ko'p bo'ladi. Ikkita uje. Uje ma'lumotga yozish shart emas, chunki bunga yozganingiz foydasi yo'q. Buni obshi proyekt bilan ishlanadigan joylar bor. Bunga hali kelamiz. O'sha yerda obshi ko'rsatilinsa, o'sha chertyoj berganingizda har bittasiga o'zi nomerini berib chiqazib beradi. Xo'p, ma'lumotga o'sha modelingizning nomini berib qo'yasiz. Garderob. I artikulni men hozir qanaqa qilaman? Men bilasiz, men bitta nomerni qo'yib ketyapman-da. Shuna qo'ysa, bu ani shtrix kodga ham yaxshiroq bo'ladi-da. Ishlat, hozir bunaqa ishlamayapti. Nu endi prosta ana bir xil pozitsiyali bo'lib qoladi, shkaf, garderob, shkaf, garderobda. Bir xil bo'lib ajratib olishga 10 so'm. Ba. Ma'mo narsa kolleksiya izdelini ham mana shundan sразу qo'yib ketsiz bo'ladi. Agar bitta bo'lsa, bitta nechta qilish kerak? Menga hozir 2 ta kerak ekan. Bo'ldi, 2 ta. I gabaritni ko'rsatib keturasiz. 8 shirina qovuradi, visata adashmasam 1600 deydi. Glubini 400. Xo'p, shak setki bu 0 qovuradi. Hozir nimaga 0 qilinadi? Hozir tushuntirib beraman. I gabaritni ramkani chetida ramkasi chiqib turadi-yu, o'sha joyiga javob beradi mana mana galichka. Ma'mo seri turdi, mana shunga javob beradi. Bu narsani ma'mo aklonni misol uchun o'chirib, misol uchun mana ma'muni 20 qilib qo'ydingiz, adashib misol uchun mana mayda manaqa setki chiqazib beradi. Endi kimgadir qulaydir, men umuman bunaqa yoqtirmayman bunaqa ishlatishni. Bu narsani chiqarish uchun mana izdeliyadan parametri izdeliy degan joyga kirasiz. Shift Ctrl 2 ga qo'yib qo'yaman. Menda ham sizda ham bu narsa bir xil adashmasin. Bosasiz, 0 qilsangiz faqat mana bunaqa maksimal gabaritini chiqarib beradi. Mana bu yerdan boshqacha rangda uni o'zgartirsangiz bo'ladi. Masalan, uchun qizilmi? Farqi yo'q. Xo'p. Detalni mana ma'lumotdan tanlab keturasiz. Endi sizda ham bu bazalar bor, aniqroq. O'sha kategoriyasi bo'yicha ajratib qo'yilgan. Bu yerda hozir sizgacha anaqa qilib o'tirmayman. Ba'ziga qanaqa qo'shish kerak, qanaqani tonkistlari bor, uni tushuntirib o'tirmayman. U narsani sizga anaqa qilib beraman. Mana video urok tashib beraman. O'sha yerdan 0 dan tushuntirilganda. Ana ba'zi shkafdan boshlab, ba'ziga qanaqa material qo'shish kerak, o'sha yerdan tushuntirib o'tib ketganman. Tak. Shkaf garderobni. Tak, qarang, hozir sizda, mana ba'zingizda, sizning o'zingizda bazada yo'q. LDSP 4.5 kvadratlikni qo'shib qo'yganman. Bu narsani chiqarib qilib beraman bu yerga sizlarga. Xo'p, belli gladki tanlayman. Shu mana mana tashinalarni ham o'sha 16.5 mingda shu anaqa qilib olman hammasini. Abrabotka qilinmayapti. 16 o'sha bo'lmayapti ana. Xato ko'p chiqib ketyapti. Xo'p, detallarni qarang. Mana bu yerdan qo'yib keturasiz. Agar xohlasangiz,
bu yerdan ishlash noqulay bo'lsa, prosta mana bu yerdan mishkani 10 tarafını bosib chiqarsangiz ham bo'ladi. Yoki de mana bu yerda mana garajchi klavishalarga qo'p qo'yilgan. Ctrl E, Ctrl W, Ctrl Q ekan. Endi men to'g'risi klaviatura deb mana bu detalni qo'yish ishladim. Xo'p, endi bunda qilsangiz 11da hozir. Bu 11 paka. 21 chiqqan. 21 chiqqan. Endi prosta hol bunaqa chizayotganim sababi sizga 0 dan tushuntirib bermoqchiman. Endi tayyori bor-ku. Uni tayyor qilib, tayyor chizish u ana oson narsa. Undan ko'ra 0 dan kromkasini qattan belgilash o'shalarni tushuntirib beraman. Xo'p. Kirishga qo'yasiz, istrazi mana okno sizda ham chiqadi. I yozib ketasiz, to'g'ri. I probelni bossangiz, mana bu zahvat tochka deydi mana, mana bu tepada turgan tochkasi bor-ku mana, mana bu. O'sha o'zgaradi. Misol uchun menga hozir mana bu mamiyodan qo'yishim kerak, lekin pastga tushib qoldi, to'g'rimi? Probelni bossam mana tepaga ko'tarib beradi tochkani. I menga 20 mm nochkani anaqasiga kerak, ko'tarishim kerak. 20 mm ko'tarishim kerak. Bu yerda ikki xil variant bor. Birinchi variant setka bilan ishlash. Yani grid deydi inglizchasiga. G harfida yoqib o'chirasiz. Har bitta mamni katta, mana mamni yurishi 1 cm, 10 mm'dan yuryapti hozir. Ha, agarda menga misol 1 mm to'chniligigacha kerak bo'lsa, misol uchun 5 mm kerak, lekin mamni tan 5 ura olmaysiz mamni. Yaqinlashtirsiz, lekin mana nuqtalarni ko'rsatishi boshlaydi. Har bitta nuqta 1 mm. Mana Mahmuddan mana koordinati x, y, z mana. Y o'qi bo'yicha mana Mahmuddan y turibdi-mi? O'sha y ga necha ko'tarilayotganini o'sha sirasi Mahmudda ko'rib turadi. Mana 1 2 3 4 5 6. Kerakli anaqada nuqtada mana shundan misol uchun ko'rib qarab yursiz, anaqa qilsangiz bo'ladi. Qo'yib yursangiz bo'ladi. Bu birinchi variant mana Mahmudda qilib bitta qo'ydim. I pol misol uchun bo'ldi. Bo'ldi. Sirasi uje bu yerda 20 mm bor. Bundan anaqa xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Lekin bir xil moment bo'lishi mumkin, siz bu narsani bilmasdan o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Hop, u joy qatdan qilinadi. Mana mamta shak setka degan narsasi bor. Bu narsa faqat mana bu setka yoqilganda aktiv bo'ladi. Ungacha aktiv bo'lmaydi mana. Ko'ryapsizmi, hech narsa bosilmaydi. Agar setkani yoqsam, uje mana mana narsa aktiv bo'lishni boshlaydi. Misol uchun 32 sistema qo'ysangiz ham bo'ladi mana. 0 dan mana har bitta anaqasi mana mana bu nuqtasi 32 mm'dan bo'ladi. 32 32. Bu men endi bir qo'yib ishlayman. Chunki 32 bizda yo'q-ku. Faqat ruchkada bo'lsa atak. Xo'p, bu birinchi variant. Ana endi misol uchun qanaqadir nestandartniroq razmer qo'yamiz, misol uchun 1000, например, 857 misol uchun, например. Mamga qanaqadir detal qo'yishim kerak. İkinci variant şu mana bu vspomogatelniy liniyada qo'yish. Bu yerda mana mam komanda bo'ladi. Garajchi klavishasi lotincha V. Kirilchada mam. Bu standart bazasida ham V deb bo'ladi. I mana mashini bosganingizdan keyin mana birinchisi parallelniy liniya. Mablarini hozir tushuntirib o'tirmayman, shart emas hozir. Mamundan bosib qaysi liniyaga nisbatan parallelniy liniya chiqarish ko'rsatishimiz kerak. Misol mana bu vertikalni liniyaga bo'lsa, mana vertikalni chiqarib beradi. Yo'kida mamunga nisbatan bu. Misol uchun 587 kerak mana. Mamunda chizib olaman-da, keyin mamunda detal qo'yib olaman. Bu setka yoqib turib, keyin misol mamuddan mamun setkani yoqdim-da, i mamudga qarab 587 qancha ekan deb mana qilib topgandan ko'ra u tezroq bo'ladi. O'zini payti bo'ladi. Yo, uni ishlatasiz, yo, buni ishlatasiz. Xo'p. Poli bo'ldi, tomi bo'ldi. Xo'p. Endi bakavini qo'yishim kerak. Bakavini qo'yaman. Qarang, endi yana bitta narsani aytib ketay. Bu yerdan chapga, o'ngga, tepaga o'tyapti-yu. Har bittasi garajchi klavishiga qo'yilgan mana. Ustiga olib kelsangiz, qaysi komandaligi uje chiqib turadi mana. Chap taraf L. To'ri F, tepa T. Xo'p, izometriya, aksonometriya deydi. I harfiga qo'yilgan.
imam perspektiva pöyge koyulgan. Agar da hani sizge etmezse misol uchun tepa pas qilib ketdim ana misol uchun uje siz bilin uje mamitda anaqalik qilmayman kak. Tepa pas qilib ishlab ketaman. Xo'p, endi menga mamitdan kromkani anaqasi kerak. 2 mm haqqi kerak. Buni ham 2 xil yo'lda qo'yishsiz bo'ladi. Birinchi variant shu pano spamagatilni liniya qilib turib 2 mm tashlab olasiz. Mana yoqqa mana 2 mm kromkani haqqiga tushdi. Ana endi mana mana buni bosamiz. İyi mana mana shu holatda turganida mana mana nima deb tushuntirsa bo'ladi. Mana shu ichkariga tushish kerak, mana mana shu oraliqqa tushish kerak. Shu shotga qo'yib turib, baka i kirishga bol, i mana ham chegara mana. Programma hozir o'z chegarasini bilib oladi, qanaqa qilinadi, tushuntirib beraman. Xo'p, shotda turganda strelkani, i mana mana plus turibdi, mana plusni shotga olib kelib turaman-da, ikki marta mana mana bu yo knopka deydi, escape butega deydi. Mamtam o'z yetib turadi mana. Ukajite polojeniye paneli, panelni joylashuvini ko'rsatgan deyapti. Xo'p. Klavishi probel etib переключает точку привязки. Nuqtasini aylantiradi. Xo'p, mana shu holatda turganda agarda mana 2 marta tilda knopkani bossam, anaqa detal shotga o'zi moslashib oladi. Mana. Uje mana mamo chegarasi bo'ldi. Polni ham chegarasini o'zi bilyapti, i mamo yo'di chegarani ham o'zi bilyapti. Buni ishlash prinsipi qanaqa bo'ladi? Buni ishlash prinsipi detallar qo'yish qo'yayotgan paytingizda bir marta tildani bosganingizda yo knopkani bosganingizda programma eng maksimal tepa pastini urib oladi. Eng tepa joy chegara qatti kelyapti mana ma'lum bilan urilyapti eng tepasi ma'lumki kelyapti deyapti. I pastsi sразу tepa past bitta deb bo'ladi. I yana bir marta shu yerda bitta bossangiz uje chap o'nini bilib oladi. Bu İ endi qarang, to'g'ridan qarab turib qo'yamiz. Bu narsani misol uchun ma'lum holatda turib qo'ymang, chunki baribir yon tarafga 2 mm kromkani anaqasi surilishi kerak-ku, haqqi surilishi kerak, to'g'rimi? Agarda mana shu turgan holatda bitta bosib, misol uchun detalni qo'ysiz, to'g'ridan qarasiz, mana 2 mm kromka haqqi yo'q bo'lib qoladi. Nimaga bu narsa bo'ladi? Sababi programma o'zi shunaqa qilinganki, har doim detallar mana mana bu nulovoy tochka deydi koordinata. Mashinga yaqin anaqada qo'yadi. 0 dan boshlab qo'yadi. Siz xoh tepadan qo'ying, xoh misol uchun to'g'ridan qo'ysangiz, mana to'g'ridan qo'ydingiz-a, mana mana bu yerda qanaqadir eshik qo'yibsiz, buni chizdingiz. I bitta bosganingizda eshikni siz xohlayotgan oldiga olib kelmaydi, orqaga olib ketadi. Nimaga? Chunki mana bu yerda koordinata mana bu yerda. Tepadan qarab turib, misol uchun qanaqadir detallarni chizdingizda bitta qo'ydingiz. Siz xohlayotgan balandlikda qo'yilmaydi, iminni polni ustida turadi, mana mana bu yerga tushadi. Chunki koordinata bo'ldi. Mashina nima desa bo'ladi, o'zbekchasiga. Ha. Bu narsani praktika qilsangiz ko'zingiz o'rganadi-da. Praktika qilsangiz, bu ruschasiga logika deydi. Logikasini, programmani logikasini tushunsangiz ishi anaqa qilishingiz, ishlashingiz oson bo'lib ketadi. Bunaqa paytda misol uchun mana bunday qo'ydim-a, misol uchun. Ana endi hali bosganim yo'q, detallar razmeri bo'lib chiqdi, lekin hali qo'yilgani yo'q. Mana Mamitni bu yerda mana mana struktura modelda hamma qo'yilayotgan, mana shu proyektda nima bo'lsa, ruchka, hamma narsa shu yerda ko'rinib turadi. Mana hali bu yerda tom pol bor, lekin mana buni qo'y anaqa razmerini chiqarib oldik, hali qo'ymadi. To'g'ri ko'rinishga o'taman-da, i mana bu yerdan 2 mm g yoqima, ikkita tochka surib olaman men. Mana bu yerda men x 2 mm surildi men. Bitta bosaman, i nomini beraman. Mana uje baka deb chiqdi men. Tekstura yo'nalishini ham beryapti men. Tepa past, uje tepa pastga tekstura yuryapti degani bu. Mamo bunaqasiga. Xo'p, bu birinchi variant qo'yilishi uchun mana birinchini o'zi qancha ko'p anaqa bo'ladi. Xo'p, ikkinchi varianti bor. Mana bu yerga liniya tashladim-ku, o'sha liniyani tashamasdan turib chiqarsangiz ham bo'ladi. Uning uchun mana mana bu yerda o'stup od gabarit degan joyi bor. Buni yoqamiz-a deb, mana zibros qilsam hammasi 0 qilib qo'yadi. 0 qiladi.
İyi mana man, man tasavvur qilyapman. Mana shu siz yon tarafdan qarab turibsiz. Mana bu ham detal, detal deb tasavvur qilasiz-ku. Siz detallar qaysi tarafidan kamroq qilmoqchisiz? Mana bunga nisbatan mana 10 tarafdan 2 mm kam bo'lish kerak kromka. Mana mana shu 2 berasiz-ku, okey bosasiz. İyi, mana bunday qilib 2 qilsangiz, mana avtomatikki programma o'zi 2 mm kamaytirib yuboradi. Siz liniya tashab o'tirishingiz shart emas. Lekin bir xil payt vaziyatlar bo'lib qoladi. Bunaqa operatsiya yordam bermaydi-da. Bibi qo'yamiz, sibaka. Bitta qo'ydim. Hali mana mamma detal admin bo'lgani yo'q, bu komanda admin bo'lgani yo'q. Sirozi mamma yoqqa qo'yib yuborsam ham bo'ladi, ikkinchi baka qilib. Şu probelni bosib turib, mana nuqtasini mana turibdi mana mana yulduzcha chiqyotgan. Shu nuqtasini o'zgartirib qo'yib qo'yaman. Buni ham baka. Shu chap o'ng qilib o'zingiz ajratib ketaversangiz ham bo'ladi detallar nomini ber. Xo'p, endi mamnaqa momenti ham bor. Ana endi qarang, bu yerda mamma komandi uje noto'g'ri ishlashni boshlaydi. Çünkü maksimal çekere Mahmut'ta bu. Çünkü Mahmut'ta hiç kanakı çekere yok. Bitti bastım ben Mahmut duru attı. Programı Mahmut'a o muydu? Yani 2 mm'i o yani bitti bastım bir anı o attı. Şu karın itibar vereyim. Ben şimdi ton kısıtları yan var. Mahmut 2 mm küçükini bu attı. Demek ki. Çünkü Mahmut kamanda yakılıp koyan. O tutup ad gabarit istiyen kamanda yakılıp koyan. Bitti uçursayız bana karaktırın. Şu joyga kelib oladi. Mana ko'rsa. Bu kerakli balandlikni tanlab turib qo'yib olasiz. Ha. Endi mana bunaqa narsasi ham bor. Ha. Menimcha uje mana bunaqada ham ishlasa kerak, qarang. Mana bu balandlikda kerak, to'g'rimi? Bakani eni bo'yicha kerak. Mamutga qo'yib turib bir marta tildani bossangiz mana mana bunaqasiga qilsangiz ham bo'ladi. Birinchi hozir endi yaniqiga kelib qoldi, miyaga kelib qoldi. Azgina anu programmani aldavosiz. Aldayotgan bo'lasiz-da. Mana bitta bosdim. Misol uchun mamni liniya qo'yishga erinmoqchi, misol uchun, lekin mamni bakani eni bo'yicha kerak. Bitta bosdingiz, mamni bakani enini ovoladi-da, i strelkani mamniga olib kelib turib, bu yerga bosasiz. I endi mamni ichini ovoladi. Mamni qo'yib qo'yasiz. Faqat hozir mayni mamni bakani mamni orasini ichligi esimda yo'q. O'shaning uchun mamni stand 40 atrofida bo'ladi-yu. 5 bo'ladi. Bormi? Mamutni razmer kerak. 30.5 kerak ekan. Xo'p. Mamutdan bitta spomagatni kak razmani hozir qarang, anaqani ham tushuntirib beraman. Detallar xato qo'yib qo'yganingizda kerakli joyga qanaqa surish kerak, o'shalarni ham tushuntirib beraman. Joski polka. 350 svomagatilni liniya tashadim. Qarang, svomagatilni liniya tashayotganingizda ham ishlash prinsipi bor. Svomagatilni mana mana liniyaga nisbatan parallel liniya chiqazamiz. Misol uchun menga tepiga kerak. 35 sm tepiga ko'tarishim kerak. Men pastga qilib turib, 35 qilib turib qilsam, pastga tortilib ketadi ular. Mana bitta qilib turib, tepiga tortib turib bunday qilsam tepaga mamnun chiqadi. Ana endi yana bitta zo'r funksiyasi bor. Misol uchun men mamnunda qo'ydim-da, mamnun narsa qo'ydim-da. I mamnunga ham bitta stoyka tushirmoqchiman. Mamnunga ham bitta stoyka tushirmoqchiman misol uchun, lekin o'rtasi toza menga deyli 40 sm toza joy qolish kerak. Birinchi variant qilishim mumkin, misol bunday qilib 200 tashab mamda 200 tashab misol uchun i mamutga qanaqadir stoyka qo'yishim mumkin mamutga. Hozir men ikkita operatsiya qildim. Mana shu ikkita liniyani chiqarish uchun. Ana endi mandaqa varianti ham bor. Spomagatilni liniyani bosaman. Qarang, buni bittada o'rganish qiyin, chunki men ham o'zim bittada o'rganib ola olmagan. Videoni qaytadan ko'rasiz. Xo'p. Mana shu liniyani bitta bosaman. I alt mana mana alt knopkani bosib turaman-da. Bosib turgan holatda mishkaga tegmayman. Hop, 200
enter'a bassam ikkita yonga men meni tushunib beraman. Men bittada o'rganish qiyin chunki men ham bittada o'rgana olmayman. Videoni qaytadan ko'rib, 3 marta praktika qilsangiz o'rganib olasiz. Ana endi qarang. Misol uchun menga qanaqadir g'alatiroq sifrada oraliq kerak. Misol uchun 367 qanaqadir joy kerak edi. 367 shu ichi bo'lish kerak. Turizm misol uchun bu 2 ga bo'lsan so'ng 200 dan chiqadi. 367 ni bo'lsangiz u kallada aniq bo'lib ketadi. Shunaqa paytda misol uchun 367 qilasiz, bo'lu 2 qilasiz. Sirasi shunaqa chiqib ketadi. Xuddi shunaqa men bosdim, mana men liniyani tanladim. Alt kino o'pgani bossam yop aniq yopishib oladi. Например, 250 9 deylik. Yar anaqasi o'rtasi toza joy qolishi kerak. Bo'laman 2 ga qilaman. Bo'ldi. O'shanda mana bu oraliq mana ungacha bo'lgan joy mana 259 chiqib turibdi mana bu yerda. Mana shuna qilib chiqarsangiz bo'ladi. Xo'p, ana endi mana bu detalni surishim kerak endi. Mana bu yerga perimetr qilishim kerak. Uning uchun xo'p, W knopkani bitta bosaman. Bitta bosganimda o'sha mana bu yerda so'raydi. Nuqtani ko'rsating dedi. Mana men bu nuqtani ko'rsataman. Ey mana xohlagan joyimga qo'yib yuboraman. Mana men bu olib kelib bitta bosaman bo'ldi. Bosib turmayman mishkan. Bitta bosib qo'yaman. Bosaman, bitta belgilayman. W ni bosdim, bitta bosib qo'yib yubordim. Ko'pchilik ham obucheniyaga kelganlar mana shu narsada chalg'aydi dedi. Bosib turadi dedi. Mana buni olib kelib buni qo'yadi. Bo'ldi. Xo'p. В принципе, как каркас тайёр. Биринчи анақасын қотырып аурайлыйды, евровинтларын, ама нәрсәләрін қана қотырып аурайлыйды, кеген ножке, вешілке и ешіні қойып орамыз. Еткен тәне қоқ кетіпті. Хадеев қоқ кетіпті. Ага. Hazı uni ham qanaqa mashinaqa paytda ruchni sal to'g'rilab borish kerak uchun turib beraman. HDF ga paz ochish uchun mana mana bu komandaga bosamiz. Ctrl G garaji klavishada. Ey mana mana bunisini tanlaymiz mana. U ko'rinishi уже misol uchun mebelchiga men o'rgatishim osonroqda, chi mana mebelni mexaribini bilmaydigan odam kelib mana bu yerda misol uchun o'rgatam. Chunki ko'pchilik shunaqa kelyapti-da. Mebelga endi 1-2 oy bo'lgan kirib kelganiga mana bunaqa terminlarini tushunmaydi. Xo'p, botti nomerlar mana eng главныйсы ширина. Mana arrani qalinligi bottiga, stanoktiga bir xil bo'lish shart. Shart obязательно. Ko'p bo'lsa mumkin, kam bo'lsa ju mumkin emas, chunki stanok ju yurmaydi. Xo'p, 3.5 arra qalinligi 10 mm chuqurlik 12 chetidan qochish mana. Masalan, mana DX mana chertejiga qarasangiz DX mana orqadan qochishi, H arrani qalinligi, G glubina o'sha arrani chuqurligi qancha tushish kerak. Pachti bo'tdi uje hamma aniqli to'g'rilab qo'yiling, center zammoqlar boshqalar. Okay. Ana endi ichki yuza belgilanadi. Detal emas bo'tdi. Detalli ichki yuzasi belgilanishi shart. Chunki tashqari tarafdan ham past bo'lishi mumkin-da payti kesi. O'shaning uchun detalli ichki qismini belgilayman. Ana endi mana bunaqa narsa bor. Hozir birinchi hozir shuni o'zim tushuntirib beraman. Menda mana mana bu komanda yo'q bu mana. Vidol element degan komandasi yo'q o'tiribdi. Mana bitta bossam mana уже сразу o'sha bo'y baravar anaqani ochdi mana. Pazani ochdi. Mishkani o'n tarafini bosib zakonchit pastreyni pazaga bosaman yoki maminga bossam ham bo'ladi. Farqi yo'q. Bunga ham bunga ham bossa bitta anaqani bajaradi, komandani bajaradi. Ey bu yoqqa bossam qarang, mishkani men o'rta knopkasini bosib turib aylantira olaman. Payti keladi, maminda bossangiz sal xato ishlab qoladi. Nimaga? Chunki mana mamutni aylantirsangiz to'g'ri aylanadi, lekin mam detal ustida aylantirsangiz уже kirib ketadi, ichiga kirib ketadi. Shuning uchun payti keladi, mana bunda ishlayman, payti keladi bunda ishlayman. Misol uchun mana bunda turibdi. Ustida turgan holatda ham mishkan o'rtasini bosib turib, bunda aylantirsam bo'ladi. Bosib turib faqat.
Ha, mam yodda bo'lsa ham bundoq qilib aylantirsiz bo'ladi. Endi qanaqadir moment bo'lib qolishi mumkin. Nima desa bo'ladi? Katta xona qovasizdi, lekin mishki strelkiz shu xonani qanaqadir devorga tepqizib turib aylantirsiz, shu devor ichiga kirib ketib qoladi. Pas qo'yishingiz. Shuning uchun mishkan o'rtasida ishlayman. Tak, bosdim, endi bosdim, zakonchitib bo'ldi. Уже паза tushdi. Endi pol qismi. Pol qismiga lekin menga boshdan oxirgacha kerak emas. Boshdan oxirgacha kerak emas. O'shaning uchun mana buni o'chirib turaman. Dol elementdan o'chirib turaman de. Endi bu yoq sal naglazroq qilaman de. Xo'p, menda x o'qi bo'yicha mana ma'lumotga qarab turib, misol uchun men 33 atrofida 33 qo'ysangiz normal, 32 da ozgina kromkani yeb qo'yadi-yu. Lekin 33 normal mana. 33 lardan boshlab qo'yaman. 2 ketdi bu yog'iga. 768 atrofida chiqib keladi. 767 atrofida keladi. Anaqa. Arra ko'tarilib chiqib ketishi. Bor. I mishkan o'n tarafini bosib zakonchdi. Xuddi shu narsani tepaga qilaman. Endi tepa degan osonroq bo'ladi, chunki shu shablon bor man. Men nuqtamda bosaman de. Bu yoqqa bunday qo'yaman. Lekin bir xil moment bo'lishi mumkin, sizda o'sha nuqtalar chiqmay qolishi mumkin. Tochka zahvat qovatdi, ushlab qovat. O'sha narsa chiqmasligi mumkin. Bu qachon bo'ladi? Bu narsa mana shu ko'rasiz, hech qanaqa nuqtalar sentrdan ham hech qanaqa ushlaydigan narsa chiqmayapti. Lekin o'zi mana bunday narsa chiqishi kerak mana. Bu narsa sizda mana bu magnit uchuv bo'lsa chiqmaydi. Eskinopkada turibdi. Eskinopkada turibdi. I mana mamda bosaman, imda olib kelaman. Zakonchdi. Ana endi shuni ichiga HDF qo'yib yuboraman. Mamdiga yana kiraman. Bu yoqdan HDF, HDF oq 5 ga o'tiradi. Ana endi menga mana mam yana mam komandadan ishlataman, zbros qilaman de. Bo'lsin 1.5dan kichroq kichraysan har tarafdan. I mana mamunga bossam har tarafga uraveradi. Mam strelkan bossam. Okay. Ana endi qarang, biz уже mam komanda bo'yicha ishlamaymiz. Masalan, mamni tanladim mana. Frontalli panel. Endi buni tilda bosib ishlata olmaymiz-da, chunki menga mamdan botgacha bo'lib kelish kerak-da. Tushunasizmi? Endi uje bu boshqa komanda bilan ishlanadi bu narsa. Uning uchun mana mamni ikkita komandasi bor. Zadat gabarit po высоте, zadat gabarit po ширине. Shularni yoqib olaman. Ikkalasi ham kerak. Mani holatim bo'yicha ikkalasi kerak. Chunki chegaralar bo'tdi, mamni katta joyda emas-da, ichida. Xo'p, ikkalasini yoqib olganimdan keyin mana mamni chegarani ko'rsataman. Bu chegarani ko'rsataman. Mami chegara va bu chegara. Mana uje 1.5 mm'dan kichraydi har tarafdan. Ana endi yon ko'rinishga o'taman de. Probelni bosib, mami yoqqa qo'yaman. Mami yoqqa emas, mami yoqqa emas. Imini mami yoqqa. O'rtaga tushdi. Yo'q, o'rtaga emas, imini mami yoqqa. Nimaga? Chunki siz zatni deb yozibsiz. Siz misol uchun qanaqadir polkalar qilasiz-ku, polka qo'yib otganingizda, mamun polkangizni mamunda katta qilib qo'ysangiz, уже ish keldi. Misol uchun mamunki qilasiz-ku, to'g'rimi? Bu yerga qo'ysangiz, misol uchun qaysidir paytda bari xato o'tib ketishi mumkin-da, mamunda qo'yib olishingiz mumkin, misol uchun. Shunaqa paytda уже tamom-da, mamun detalist oldiga chiqib ketadi. O'shaning uchun men har doim anaqa qilaman, mamun HDF-ni anaqaga qilaman. Oldiga taqiyman. O'shanda mana bu narsa ozgina katta bo'lsa ham, mana bu HDF yarim mikron bo'lsa ham orqaga yurishi mumkin-da. Shunaqa joylari qilib qo'yaman. Xo'p, endi HDF-ni qilib bo'ldik. Mana bunaqa tiyib qolishi bu programmada uncha anaqasi yo'q. Ahamiyati yo'q. Bari uni sizlar qaychida kesib olib tashlaysizlar bu narsa. Xo'p, endi kromkasi qoldi. Kromkadan keyin kreplejlarni qo'yib o'rganamiz. Kromka mana mamunda. Garaj klavishi Ctrl 2 da menda.
Xo'p, bosaman i kerakli kategoriyadan kerakli kromkani tanlayman. Bu narsa menimcha sizda yo'q. Bu narsani ham chiqazib beraman. Faqat eslating-da. Xo'p, 04 oq gladki kromka bor menda. Oq gladki mana. Oq gladki 04. Mana joylarini videodan ko'rasiz. Bu bashim yarim soatlik deyman. Mana shu to'zi. Yarım soatlik deyman. Hozir shu to'xtadi. Qanday kirgizish, hammasi shu yerda bormi? Ha, bu har bitta ma'mu kamandi qanaqa ishlatiladi? Bu ma'muli ma'muli nimaga javob beradi? Shu videodan ko'rasiz. Oq gladki bosaman i kerakli detallarni belgilayman. Bosaman. Qarang. Menga ikkita kak anaqasi kerak, orqa oldi, bo'ldi. Bitta bossa уже mana anaqasi chiqaveradi, oti chiqib ketaveradi. I mishkan o'n tarafini bossa zakonchdi. I bu yerdan xuddi shunaqa operatsiya qilinadi. I ma'lumotni oldi. Xo'p. Orqasi I ma'lumot bo'lish kerak. Endi krishkaga anaqa 2.19. Ya'ni xuddi shu yerda ma'muni bosib ketursam ham bo'ladi. Ko'kida Ctrl K ni bosib chiqib ketursa ham bo'ladi. Oqlatki. Bu ma'lumotni. Zakonchdi. Bo'ldi. Mana shu ma'mni qilib qo'yganmiz. Nomlar ko'rinib turadigan qilib. Sizda ham chiqarsa kerak menimcha. Xo'p, endi krepyosh qotirilishi. Mana eng kerakli joylari. Krepyosh qo'yish mana ma'lumotdan bo'ladi. Ustanovka furnituri. Ctrl F da. Agarda mashinaga kirib qolsa Ctrl F dan bosib ko'rayotganimiz shu esizda turaversin-da. Bosaman. I menda mana sxema krepyosh bor. Bu yerda avtomatikki o'sha razmer o'zi o'lchaydi-da, nechta anaqa kerak, yevrovent kerak, hammasini o'zi formula qilib hisoblab qo'yib ketaveradi. Ma'lumotda o'zini formulasi bor. Nechta qo'yish kerak, qancha chetidan qochib turish kerak, hammasi nastroyka qilingan. Xo'p, yevrovint tanlayman. Ana endi buni qo'yilish ketma-ketligi bor. Qo'yilish ketma-ketligi har doim birinchi tartsoy taraf ochiladigan tarafni birinchi belgilayman yevrovintda. Birinchi ma'lumot tartsoydan ochiladigan taraf bo'ladi, to'g'rimi? Sizga nima deb tushuntirsa, bakadan jo'skidan deylik, mana birinchi jo'skini ko'rsatishim kerak bo'ladi. Furnitura to'g'ri qo'yilish uchun jo'skini bitta bosaman, mishkan o'n tarafini bosib turib dalya qilaman va bakani ichki qismini ko'rsataman, tashqari emas, ichkisini ko'rsatishim kerak. Bitta bosaman, mana qo'yildi. Va bitta bosaman, mana qo'yildi. Programma avtomatikki ikkita qo'ydi. Agarda globinani sol uchun 60-70 qilsam, o'zi avtomatikki 3-ta, 4-ta qo'yib ketaveradi. Shu formulani o'zi hisoblaydi-da, qo'yib ketaveradi. Xo'p. Ana endi eksentrik. Eksentrikda stiyajka mana ma'lumotda stiyajka. Ana endi bunda buni ham pasti shunaqa narsa. Birinchi ani nima kallasi qo'yiladigan tarafni ko'rsatishim kerak bo'ladi. Dubl taraf emasdi. Men ikkitani tanlayman. Uymishkan o'n tarafini bosib, dalay mana bu yoqni. Ichkaridan ko'rsatish shart emas, tashqari taraf. Yo'q, buni ham ichidan ko'rsatishingiz kerak. Agar tashqaridan ko'rsatsangiz nima bo'ladi? Mana tashqari tarafdan deyishman. Tepa ko'tarib qo'yadi. Mana hozir mana o'zi to'g'ri chiqyapti. Bu yerga qilsangiz mana ma'lumot qo'yib qo'yadi. Nu o'zi bu narsani misol uchun o'chirib qo'ysangiz bo'ladi, qo'ymaydigan qilib. Misol uchun hozir shu narsani ham tushuntirib beray. Noto'g'ri ishlayotgan paytingizda sizga qilmaydi, ruxsat bermaydi qo'yishga. Mana ma'lumotda проверять соединяемость degan joyi bor. Shuni yoqib qo'ysam, men misol uchun qo'ydim, bakani tanladim. Tepaga qilsam mana уже ma'lumot qizil chiqyapti. Furnitura noto'g'ri o'rnatilmayapti. Adashmasam qo'ymaydi ham. Qo'ymaydi, ko'rasizmi? Tepani bosmayman, hech qo'ymaydi. Lekin payti keladi, ana nima deydi? Qo'yib qo'yish. Qo'yishingiz kerak-da, o'sha joyga. Payti keladi,
programma o'zi ham anu nima desa bu baribir programma idealni emasda. Qaysidir joylarda ozgina o'zingizga moslashtirishingiz kerak. Shunaqa paytda ozgina programmani aldab yuborish kerak. O'shaning uchun men bu narsasini o'chirib qo'yib ishlaymanda. Так, xolos, zakonchi qilib tur qaytadan kiring. No. Mana, dale. Eksintriga tushdi, boshqasi tushdi, bo'ldi. Ana endi bingoni qo'yishimiz kerak. Bingoni fragment qilib tayyorlab qo'yganman. Bu fragmentlarga ya'ni addini dars qilib kelamiz hali. Men prosta mana qanaq qo'yilib ketadi, shuni tushuntirib beraman. Qarang, sizda misol uchun kerakli o'sha fragment degan popka mana bu chiqib turibdi, spiski o'sha narsa yo'q bo'lib qoldi deylik. U narsani qattiq ochishingiz kerak. U narsani mana mana bu yerdan ochasiz. Обозреватель файлов деген жой бор. Төртте мына кичкене-кичкене папкачалы. Шунга басасыз, маныкы списке чыгады. Агар да бу нәрсе ноторы булса, буны хам тугырлап берәм. Маныча бу нәрсе сездә булмаслыгы хам мөмкин. Хоп, мына мамты B2 деген көк фрагмент диде, фрагмент бор. Шунга битте басам а. И мына мамы нулевой координатадан bitta bosaman, endi qarama qarshi tarafini ko'rsataman. Maksimal deyiladi. 0 dan maksimalgacha bitta bosaman mana. Uje mana bingoni qo'ymadi hali. Prosta ko'rsatib beryapti. Adashmasam bitta bossa to'g'ri tushardi bunda. Shunaqa nasroga qilingan edi. Mana shu holatda turganda bitta bossangiz mana B2 deb tushdi. Adminit qilib to'g'ridan ko'rsangiz, juma bu to'g'ri nastroyka qilib qo'yganman, chunki men X o'qidan tepaga qilib ko'tarib qo'yilgan. Nima endi buni ham payti kelib qolsa, misol uchun men bu katta romi qanaqadir ne standartniroq bo'lsa, buni ham shu to'g'ridan yoki yon tarafdan qarab turib, kerakli balandligiga qo'yish kerak bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda fragmentlar degan yana bitta popka bor, bu yerda tayyor shablonlar bor. Fasadlar bor mana, har xil fasadlar bor. Korpuslar bor mana, har xil korpuslar bor. Gorizontalni mana qo'yaman. Hop, menga hozir fasad kerak. Logikni fasadi mana. Eshik logik qilolmayman. Bitta bosaman. Ana endi bundan mana mana bu eshikni, ana ichki proyom deylik. Ichki proyomni bu yoqdan yog'igacha ko'rsataman. Bo'l. Уже buni nas boya o'zim nastroyka qilib qo'ydim, chunki mana shu ko'p zakaz kelyapti. Xo'p. Maksimal anu razmeri o'zim chiqazib oldim, lekin hali proyektda yo'q. Hozir bitta bossam, eshikni u orqaga qo'yib qo'yadi. O'shaning uchun yon tarafga o'taman. Ha, mana bu yerda turibdi. Ko'rasizmi? Mana bunda qo'yib qo'yadi. Mana bunga qo'yishim kerak. Lekin mana bunda qo'yishim ham naglaz o'zi bu ham noto'g'ri narsada. O'shaning uchun bu joyda ham mana probelni bossam, mana tochkani o'zgartirib beradi mana. Tushundingizmi? Endi payti kelib qoladi, qanaqadir mana bunda qo'yishingiz kerak bo'lib qolishi mumkin. Payti kelib qoladi, mana bunda qo'yishingiz. O'sha kerakli joydan mana foydalanasizda. Mana bossam. Ya adminit kanal. Bo'l. Tishkop tayyor, faqat anaqasi yo'q hali. Veshilkasi yo'q. Veshilka ham uje buti kak anaqa qilib qo'yilgan. Shablon qilib qo'yilgan. Hop. Bu narsa hammasi har qayoq yotibdi. Bitta sortirovka qilishim kerak. Samples degan popka bor. Samplesida pastda veshilka garderob bor. Buni tepa ko'rinishga o'taman deb. Bunga bosaman. Bu ham mana ma'lum nuqtadan mam yo'dan emas, imini Mamiddan ko'rsatishim kerak. Zadni, chunki shunaqa nastroyka qilinganda bu. Buni Mamidgacha ko'rsataman. Mana o'z avtomatik sentrga tushadi. I mana qochishlar uchun nastroyka qilib olingan. Mana endi buni to'g'ri ko'rinishdan qo'yaman deb. Mamidga botga qo'yib qo'yaman. Bo'ldi. Ji anaqasi metkalarni ham uje berib ketadi avtomatik. Endi menga mana bu liniyalar kerak emas, уже ortiqchalik qilyapti, xalaqit qilyapti. Mana mana bu 0 knopkani bossam, bo'ldi. Hammasini yo'q bo'lmaydi, o'chirib tashlaydi. Yo'q bo'lish boshqa, bekitib qo'yish.
o'chirib tashlash u narsa boshqa narsa. Misol uchun men buni ichini ko'rmoqchiman, o'chirish uje xato, buni bekitib qo'yish kerak. Bekitib qo'yish uchun mana men hash kinopka deydi. Kirillitsada. Shuni bossam mana. Men bu yerda ham o'zi seriya bo'lib turibdi mana. Seriya bo'lib turgani uje bekitib qo'yilgan degan. Lekin kroy qilsangiz, kroyingizda uje ko'rinadi bu narsa. Adashmasam giblab skritini ko'rmasdi. Skriti qilingan detalni ko'rmasdi adashmasam. Lekin ba'zisi o'zini raskroyga qo'yibsiz, bu narsa 100% ko'rinadi. Xo'p, endi menimki aniqa qo'yib yuborishim kerak. Как полка держатель qo'yib yuborishim kerak. Полка держатель схема крепеждан qo'yilmaydi endi. Bu narsa parametrichskiyda bu yerda o'zi полка держатель degan anaqasi bor, kategoriyasi oq mana. Ana endi buni ketma-ketligi sal boshqacharoq. Bunda birinchi eshikni tanlashim kerak. Dale i ma'muni tegini ko'rsataman. Dale mana bu akno chiqadi. Bu mana polkalarning sonini ko'paytirish hozir shart emas. Okey qilib turaman bo'ldi. Mana bunday qilib, misol uchun mana bularga qo'yib yuborsangiz ham bo'ladi. Lekin sizda mana bunday narsa bo'lib qolishi mumkin. Mana yuzani ketma-ketligini noto'g'ri mana bunday tanlab qo'yishingiz mumkin-da. Shunaqa paytda mana probelni bossangiz ham mana anaqasini o'zgartirib yuboradi. Bu naborot turish kerak-da. Ha, mana mana bunda turish kerak. To'g'ri. Lekin siz belgilaganingizda mana bunda chiqib qoldi. O'shanda misol uchun qaytadan kirib, mana yuzasini to'g'ri tarafini tanlashingiz shart emas-da. Probelni bosib o'zgartirib yuborsangiz ham bo'ladi. Bu narsa faqat именно o'sha bitta dona furnitura qo'yayotganingizda o'tadi. Mana sxema krepejda bunaqa funksiyasi yo'q lekin. Sxema krepejda obязательно o'sha o'zini жёсткий полкадан birinchi tanlab olasizmi? Жёсткий полка qilib, keyin bakani ko'rsatish kerak. A bakani tanlab жёсткий полкани tanlasangiz, уже keyin ani probelni bossangiz foydasi yo'q, o'zgarmaydi. И мен ғумамды қойып ораман, болды. Lekin bu narsa ham sal xatoroq, chunki ani rezinkani hisobiga ko'tarib qo'yadi. O'shaning uchun men bu narsani sal bu yerga surib qo'yaman. Hozir bu faqat teshikni razmerida, rezinkani hisobi yo'q bu. Shuning uchun taxminan shu yarim 1 mm atrofida ichkariga mana bunda surib qo'yishim kerak. Mana o'layapti ham yetar. O'shanda mana rezinka o'tirganini hisobi bilan mana tekis bo'lib chiqadi. Normal bo'lib chiqadi. Xo'p. Bo'ldi. Ctrl S qilsangiz o'sha sahranit qiladi. I ma'lumotdan o'sha zakaz nomer ochilanadi 507. Shuning ichiga sahranit qo'yasiz. Endi simetriyaga keyroq kelamiz. Hozir shuni o'zingizga 42 minut bo'lsin. Ko'p uje miyes charchab qoladi, ko'p informatsiya qilsa. Shuni o'zi yetadi. Men buni renderga tashlab qo'yaman-da, keyin ertalab qachondir bo'lsa, anaqa yozga Telegramingizga tashlab yuboraman.